Uyga kuchuk kirgan. Hamsoya, tez uyima keling, kuchuk kiribdi uyga. Tovuqlar yemasin, tez keling, tez keling. Hamsoya, tez keling qani, hozir yugurib teshlaydi mani bu. Jillar o'tiribdi bu, tez keling qani. Hamsoya? Ha, sizmi? Qanday yaxshi Jilli bilmisiz? Keldingizmi, unaqa nemsiz? Nimaga chaqirdingiz? Kuchuk kirgan, kuchuk darvoza ochib qolgan, tovuqlar yeydi. Kuchuk emas-ku. O kuchuk, kuchuk yarim soatdan beri o'yin nima qilib? O'g'lingiz Zokir-ku, ila ko'ylagi aniq-ku, rangini bilyapman-ku. Zokir emas u, Zokir yaxshi uylar kirgan hozir. Yuring yonidan ko'ramiz, yuring keling. Hey. Qarab yog'a, mana aytdim-ku sizga Zokir deb, mana. Yana boshlab. Senga nima yetishmaydi bacham? Dada onasi deyapsiz, bir xillikdan zerikdim. Ko'chada o'ynamayapman, uyda o'ynayapman. Hamsoya, kecha aytan baloningizni olib keldim. Bor keling, man Bir. Hamsoya, kecha so'ragan balonlaringizni olib keldim. Qanaqa balon bu? Bu balon bars baloni. Hozirgi kunda O'zbekistonda trendda ketmoqda. Bu balon bilan qishda, yozda, kuzda xohlagan yo'llaringizda yursangiz bo'ladi. Jahon poligonlarida sinovdan o'tgan. Eng asosiysi 200% sifat nazoratida. Olasizmi? Ha, olaman. Darvozani tekkaya qo'yib keting, ertaga pulini chiqarib beraman, haymi? Hozir uyda muammo bo'lyapti-da, haymi? Ha. Hal qilaylik. Davay. Menga qara, dadang kelsin, keyin. Hamsoya keldim man. Mana buni og'zini ayiraman. Hamsoya, mana bunaqa Man nima urasan senga? Kechirasiz, man bilmadim-da. Tuting u kuchugingizni.